Ayollar bugün cho'ntak ko'tarmaydigan xarajatlarni erni oldiga qalashtirib tashlayapti. Terib tashlayapti, ro'yxat qilib tashlayapti. Bunga chidaganlar chidab yuribdi, chidolmaganlar allaqachon Rossiyaga ketib olgan ular. Qutulganimga shukrdi, mazza qilib yuribdi o'sha yerda, oilani tashlab qo'yib. Birodarlar, bu nikoh bu shunchaki bir o'yin kulgi emas. Bu nikoh to'y-to'yday bo'lsin. Qani bir olib kelinglar anu harom narsalarni. Anu artistni chaqiraylik, uni ketidan munisini chaqiraylik, unisidan keyin mana buni chaqiraylik. To'y mana undaqa bo'ladi deb ustidan pul sochadigan orzu havas emas bu. To'y mas'uliyat birodarlar. Mana kuyov bola uylanyaptilar. Kelin bola turmushga chiqyapti. Nikoh o'qilindimi? Nikoh o'qilindi. Nikohda domila nima deb so'rayapti? Kimdan so'rayapti? Birinchi kelindan so'raydi. Palonchining qizi palonchi, sizga berilgan mahr barobarida, sizga berilgan bahr barobarida siz o'zingizni palonchining o'g'li palonchiga topshirdingizmi deyapti. O'tgan kelajak zamon, o'tgan zamonlar siz topshirdingizmi deyapti. Kelin bola nima deb javob qilish kerak? O'tgan zamon lafzida javob qilish kerak. Topshirdim deyish kerak. Uni kim qilish kerak? Kelinni yonidagi kelin uyalganligi uchun yangasi aytib bo'lmaydi, loysa aytib bo'lmaydi, opasi aytib bo'lmaydi. Agar o'sha jarayonlarda kelin uyalganligi uchun yonidagi opasi yo yangasi yoki amma xolasi guvohlik ko'rib turgan boshi ochiq bo'lsa, ya'ni nikoh birovning nikohida bo'lmasa, kelin uyalganligi uchun o'sha yonidagi ayol topshirdimsa, nikoh o'shanga bog'lanadi. O'shaning uchun kelinni o'zi kuyovini ro'parasida turib, topshirdim deb javob qilishlik shart. Topshiraman, o'ylab ko'raman, ma'qul bo'lsa topshirarman degan gap o'tmaydi. Palonchining o'g'li palonchi, palonchining qizi palonchini o'zingizni bergan mahr barobarida guvohlarni guvohligida o'zingizni nikohingizga qabul qildingizmi desa, qabul qilarman, qabul qilmoqchiman demaydi. Qabul qildim deb o'tgan zamon lafzida aytadi. Xo'p, savol. Kelin bola nimani topshiryapti-yu? Kuyov bola nimani qabul qilyapti? Qani ayting. Nimani topshiryapti? Nimani qabul qilyapti? Yaxshilab eshiting. Kelin bola oppoq badan, nozik ishva qarash va chiroyli tabassum, chiroyli erkalanishlarni topshirayotgani yo'q kelin bola. Kelin bola topshiradi. Men sizga ikki dunyo taqdirimni sizga topshirdim deydi. Dunyoda saodat topsam, dunyoda bir musulmon bo'lib yashasam, musulmon sifatida ibodatlarimni vaqtida qilsam, namozlarimni o'z vaqtida o'qisam, Ramazon ro'zasini tutsam, sizni xizmatingizni qilib sizni rozi qilsam, men saodat topaman, siz esa mana shu saodatimga sababchi sifatida oxiratda menga berilgan ajrlardan siz bahraman bo'lasiz. Mani saodatimga chunki siz sababchisiz. Menga vaqtida, ey xotin, boshingga ro'molingni o'ra. Nomahramlardan qoch. Ko'chaga chiqaverma, namozingni o'qidingmi, ro'zangni tutdingmi deb meni shariatga da'vat qilib, meni musulmonchilik sifatida zimmamda vojib bo'lgan ibodatlarni siz eslatib turar edingiz. Meni ko'chaga chiqarib, pul topibki, non topibki demadingiz. Meni qo'l ko'taligi og'ir mehnatlarga, qora ishlarga majbur qilmadingiz. Meni borimni olib berib, birovdan kam qilmagan holatda menga ta'minotchi bo'ldingiz, haqiqiy erlik vazifasini ado etdingiz, men sizdan roziman desa, o'sha erkak o'sha oila uchun har bir qilgan tiyini so'mi uchun 700 barobar Alloh taolo tomonidan ajrga ega bo'ladi. Bitta ko'ylak olib bersa, 700 ta ko'ylak olib berganlik, bitta ro'mol olib bersa 700 ta ro'mol, 1 kilo go'sht olib kelsa 700 kilo go'sht olib kelganligini savobini Alloh taolo o'sha oila mas'uliyatini bo'yniga olgan nafaqai ahli ayol vojib bo'lgan erkakka shunaqa ajrlar beradi. Kuyov nimani qabul qilyapti?
Yo, nimani qabul qilyapti? Oppoqbadan nozik ish va qarashvani qabul qilayotgani yo'q. U ayolni ikki dunyo mas'uliyatini, javobgarligini bo'yniga olyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Hajjatul Vado'da ayollar haqqiga ehtiyot bo'linglar, ayollar haqida Xudodan qo'rqinglar deganlar. Ular sizga Alloh taoloning kalomi bilan halol bo'lgan Allohning omonatidir debdilar. Omonatni nimaligini bilsanglar kerak. Birov sizga 5 million so'm berib qo'ydi. Birodar, sen do'stlarim ichida eng ishonchli, birovni haqqidan qo'rqadigan omonatdor yigitsan. Mana shu bitdim senda turib tursin dedi. Yillar o'tdi. 5 yildan keyin do'stim, boyagi omonatim senda turuvdi, shu menga kerak bo'lib qoldi desa, mana do'stim, qando bergan bo'lsang, mana shundoq turibdi, mana omonating o'zingga buyursin, mana sanavoldi bergan yigit omonatdor. Omonat hisob, bu qo'ldagi 5 million pul omonat hisoblanadi. Ana shu pulni saqlagan insonga omonatdor sifatida o'sha do'stini moliga xiyonat qilmaganligi uchun juda katta ajr savoblar bor, oxiratda foydalar bor. Lekin uni yo'q qilib yuborsa-chi, pulni omonatni ishlatib yuborsa-da, pul so'ragan paytda, voy do'stim, ishlatib yubordim, shuni sabr qil, biron yil kut, men qilib beraman. U muttaham hisoblanadi, u haromxo'r hisoblanadi, u omonatdor hisoblanmaydi. Erkak ham oilada yo bunisi bo'lishligi mumkin, yoki bunisi bo'lishligi mumkin. Yo omonatdor bo'ladi, yoki haromxo'r bo'ladi. O'ylamaylik bu. Olayotgan nikohimizdagi ayollar bizlarga nima desak qiladigan, gah desa qo'limizga qo'nadigan bir maxluq emas, buraligi ovchi qush emas bu gah deganda qo'nadigan. Bular omonat, bizlarga hayoti dunyoda iymonan hamroh bo'ladigan omonatlardir. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va zaujatan tu'inu alal akhira, shunda ayollarni nikohlaringizga olinglarki, nikohingizga olgan ayolingiz dadajonisi sizni mahallada oshna og'aynining o'rtasida, qarindosh urug'lar o'rtasida eng taqvodor inson bo'lishligingiz uchun men nima qilib beray, nima xizmat qilay? Oilamizni eng islomiy fayz bilan to'la toshdi. Hamma orzu qiladigan, hamma havas qiladigan oila bo'lishi uchun men nima qilib beray? Farzandlarimizni odobli, ilmli, taqvodor bo'lishligi uchun, kalomullohni yod oladigan qori bo'lishligi uchun men nima qilib beray? Dadasi menga xizmat buyuring deydi. Xotinlarni nikohingizga olinglar deganlar. Bu xotinlar qanaqa? Xotin 4 jihati uchun uylaniladi. Ana shulardan bittasi nasl nasabi uchun, nasl nasabi uchun, boyligi uchun, chiroyi uchun, husni uchun, 4-tinchisi dini uchun. Dindorini tanlagin, barakot topasan deganlar. Qiz uzatishda ham ko'zni katta-katta ochish kerak ekan. Ey inson deydi. Ikkita ko'zni Xudo taolo senga berib qo'ydi. Bitta ko'zingni kafting bilan yopib, shunda yer osmonga qarasang, qurray zaminga qarasang, Xudo yaratgan narsalarga ko'zing tushadi. Kecha bilan kunduz aylanib turibdi. Daraxtlar gullab o'zidan hosil chiqarib turibdi. Birov oq, birov qora. To'rt oyoqda yuryapti, birov ikki oyoqda yuryapti, birov uchyapti, birov suvda yuryapti. Hammasi Xudo taoloning yaratganlari. Shundoq bitta ko'zingizni yumib, shundoq qarasaz, hammasini ko'rasiz, Allohni qudratini, Allohni yaratgan mahluqotlarni xilma-xilligini ko'rasiz va buni tepasida bir zot bor ekanligini bilasiz. Bitta ko'zingiz bilan qarang. Lekin ey inson deydi, uylanayotganingda ham, yerga tegayotganingda ham ikkala ko'zingni ochib qaragin. Kimni olyapsan, kimga tegyapsan? Hozirgi soxta men sevaman, sen sevasan bular uji jonga tegib bo'ldi. Bu yashash, bu e'tiqod, bu orzu havas ko'pgina odamlarning hayotini barbod qilib bo'ldi. Bugun ko'rdi, bugun sevib qoldi, ertaga oila qurdi, ertadan keyin ajrab ketdi. Bo'lyapti-ku bu. Oraylarda yo'qmi? Yo'qmi? Uylanib xotinini taloq qilib qo'yganlar yo'qmi? Yoki bugun xotini uyida o'tirganlar yo'qmi ajrashib? Hammanglariki nikohinglardami, uylarda xizmatinglar qilib turibdimi?
Bor ki içilerde ketip koyan hatını. Acıraşıp etkenleriler var. Başkaki uyulengenleriler var. İkincisini yakşıdıp olu diler. Karasaylar oldungisi yakşıyken. Birincisi yakşıyken. Bor ki oraylarda. Yo yo mu? Bor birader. Bu biz Allah'ın şeriatını, Peygamber sünnetini kançalik uyun kılarken biz, Hudoy taolo bizni hayotimizni o'shancha uyun qo'yadi birodarlar.